Do'stlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda aksiyamiz tugashni boshladi. Xudo xohlasa, erta aksiyamiz tugaydi, akalar. Ulgurganlar ulgurib qoldi, ulgurmaganlar xafagarchilik bo'lmasin, akalar. Bu aksiyani uzoq qila olmaymiz. Bemalol kelaverasizlar. Xudo xohlasa, Agri 180 ming traktorlarimizda bor. Komplektida 126 santimetrlik frezasi, aylama plugi va mana bunaqa tomi bo'ladi. Narx 34 million so'm, kelaverasizlar. Xo'p, katta traktorlarimiz uchun moslashtirilgan 210 lik жатка larimiz bor, mavjud, sotuvda bor. Kelaverasiz. Narxi 19 million 500 ming so'mdan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli narxlar, sifatli texnikalarni Yusuf Moto do'konidan xarid qilasiz. Bundan tashqari universal дробилка larimiz bor. Hozirgi paytda somon xashaklarimiz katta-katta bo'lib ketdi. Mollarni ushqa chiqarmasligi uchun mayda qilib yuborishadi. Xo'p. Kichkina motobloklarimiz 769 39 bor. И ana shunaqa гусеница li motobloklarimiz ham bor. Гусеница li. Bemalol aloqaga chiqib qolasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib beraveramiz. Солярка li, benzinli variantidan bor. Xo'p, гусеница li motoblokimizni komplektida сеялка, mana shunaqa грабелька si bo'ladi. Juyak, kultivatsiya и orqasida plugi bo'ladi, akalar. 5 ta narsa komplektida bor. И ana shunaqa тележка larimiz, katta katta тележка larimizdan ham bor, tormoz sistemalari bilan birga. Ha. Universal motobloklarimiz uchun жатка. Xo'p, arzonroq mana тележка larimiz ham bor. Bemalol kelaverasiz, Xudo xohlasa. Yusuf Moto do'konida hamisha sifatli va arzon texnikalarni topishingiz mumkin. U yoqda unaqa ekan, bu yoqda bunaqa ekan. Yo'q, akalar, real narxda aytish kerak, real. Bizda real narxlar aytiladi. Oldin qoch savdo qilmaymiz. 75 million so'mdan Agriglobe 254 3 поршень traktorimizda 4x4, orqasi mana ВОМ da harakat oladi. Komplektida frezasi bo'ladi. И ikki kors plugi bo'ladi, akalar. Ikkita narsa komplektida bor traktorimizda. Xo'p, kvadrotsikllarimiz ham. Xullasi, akalar, Yusuf Moto do'konida barcha texnikalarni sifatli, arzon narxlarda topishingiz mumkin. Layklarni bosib, bannerlarni tashlab akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.